uyga qaytib kelgan kuchuk bo'lsin. E, quyanchingni tutmasin, ikki kunda qaytib kelasan ba'bir. Ochimdan o'lsam ham qaytib kelmayman. O'zi parvardadagi bo'lsa ham achchu bunini usta turadi bu qozicha. Iha, ha. Men sizga o'xshab bag'ri toshamasman, ochidan o'lmasin deb ovqat qilib berishga keldim. Men tuzor bo'lib maza qildik. Nami qilavermang, sizga qolaman deb o'lib turganim yo'q. Tong otsin, ketaman. Uva, mana tong ham otdi. E, xudoyim, peshanangiz qirib yemayotgandirmi? Men bola bechara yo'lda sarson bo'lib ketdim. Hech bo'lmasa maktabga chiqsin, ketaman. Ya, ota o'g'il, maktabga chiqyapsizmi o'zi? O'zi zo'rg'a turibman, bola bechara maktabni bitirsin, ketaman. Ketaman, ketaman. O'zbek kinosini anonisiga o'xshaysan. Ketaman deyishing jurtni buzadi, ketishdan darak yo'q. E, ketsa ketaver, turjoq bo'l. Ha, o'g'lim, mana maktabni ham bitirdingiz. Endi nima plan endi bu yog'iga? Umriginamni yedingiz zahar zuqqum gaplaringiz bilan. Men ketmadim, siz qutulmadingiz. Ha, men bu qora ko'zni uylantiray, ketaman. Baxtli bo'linglar, qo'sha qarimlar, bu kunlarni qancha kutdim bolam. Ey, chol, hozir bug' bo'ldirib qo'yma. Ha, deb qizurasin menga. Ha, shularga bitta tirnoq bersin, ketaman men ham. Eh, nevaraginam. Qani edi shu kunlarni bobong ko'rsaydi. Ketaman, ketaman deb meni ketqizib yubording-u, sirqov. Arazlamang canım siz arazlamang. Qo'yanchi qayerga ketasan, o'zi 2 kun oldin aytdim ki. Belim og'riyapti, ketaman. E, bahana kasal uyda bir ish bo'lsa, darlo bahana qilib ketamanga shu olasanmi? Maktini katta olaveraman. Parvardachi. Ertaga akam bilan xo'roz so'yatgan ekan. Borsam maylimi? E, sen qozicha uyalmay ekansan-da. O'tgan kuni opang isqiganda borib keldin-ku. Endi shu tarafda tutun chiqsa, dultaynib ketaverasanmi deyman. Men bir joyga chiqolmay ekanman-da. Ketaman. Tutdi bu qo'yan chiqdi-ku. Qari o'laman deb yosh ketaman deb qo'rqdiymiş. Xolam to'g'i bitta ko'ylak bering. Kecha ammang to'yga yangi pambaq ko'ylak olibdim-ku. Shuni kiya qay. Ikkita to'g'i bitta ko'ylak kiyib endi hamma ayol gapirib meni bazray qilsin-a? A, bermasangiz ham bermay, ketaman. Ketaman, ketaman deb 7 ta bolamiz bo'ldi. Biz sirqov ketmayman deganda 40 ta bo'lar ekan-da. Men uyda bolalar qarab o'tiraymishman-da, bu aka shurasin to'yda o'yinchi bilan lazga o'ynab yuribdi. E, ha, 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 qichab, qichab, qayg'a. Qayg'a bo'laydi uyga, 100 ming bering, ketaman. Ichim chiqib birisi jirtillab uyga ketaver ekan-da bu qozicha. 100 mingni nima qilasan? 50 mingga yetib olasan-ku uyingacha. Iy, 3 kundan keyin qaytib kelishdi-chi, peshko'p kelamanmi? 3 kundan keyin kelaman. Evil chichi. Ketaman der, ketsa ketar, ketsa ketar, ketsa ketar. Ketyapman. Sizga o'xshab. Siz ham ketyapsiz-ku. Like bilan podpiskani bosmasdan. A, bosib qo'ying, tekin-ku. Hech narsa ketmaydi sizdan. Yo'q, sizga aytmayapman, siz bilaman, bosgansiz, bosgansiz, bilaman. Ana, bularga aytyapman. Yangi ko'rdinglar-da, shundoq bosmasdan ketdilar. Mana shuni shundoq bosib keting, tin tin qilib. Bo'ldi. 100 mingta like yig'saylar, uyga qaytaman. Qaytib kelaman. Keyin yana ketaman. Evil chichi.